Sizlarga hammalaringdan bir iltimos bor. Hurmatli ishchilar. Mana yangi hokimimiz uyma-uy, dalama-dala aholi bilan, ishchilar bilan yaqindan tanishib, ko'rib, o'rganib yuribdilar. Bir jonkuyar inson shunchalar bo'ladi. Lekin sizlardan iltimos, mabodo hokim buva kelib dalada ishlab turgan paytlaring, yashash sharoit qanday, kamchiliklar bormi desa, yana ayyorlik qilib 3-4 so'm puldan qarashing, qiynalib qoldik deb meni sharmanda qilmaylar. Yaxshi yashayapmiz hammamiz ham, Xudoga shukr. Mana masalan men fermer bo'lishimdan avval bitta tirraqi buzovim ham yo'q edi. Hozir Xudoga shukr mana texnikadan texnika, uy, joy, mashina, sharoit, qo'shsha traktorlar, kombaynlargacha o'zimniki masalan. To'g'rimi? Bundan avval ham yaxshi yashaganmiz, hozir ham yaxshi yashayapmiz, bundan keyin ham yaxshi yashaymiz. Bitta savol bor rais bu. Xo'p, Biz qachon yaxshi yashaymiz? kunlik daromadingiz qancha? 5600 so'm. 5600 so'm pul topgan odam bu kambag'al emas. Bu meni gapim emas, bu olimlarning gapi. Bu yilgi hosildorlikni yaxshi bo'lganini hisobga olib, ish haqini 5600 emas, 6000 so'm qilamiz. Oshiramiz. 400 so'mini orzu havasga yig'asizlar. Uy, joy, mashina, texnika deganday. Salomat bo'lasizlar. Xo'p.